Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz. 2026-yil 31 may haftaning bozor kuni Xorazm Pitnay qo'y bozorida qo'ylar narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Qo'zincha so'm bo'ldi. Hozir 3 million 200 olsa beramiz buni, qo'chqor ko'z. Qo'chqor qo'zimiz 3 million 200 ming so'm bo'lsa beriladi ekan. So'radilarmi? So'radilarmi hali? So'radilarmi? 2 million 800 so'rab. 2 million 800 ming so'm so'ralibdi, berilmabdi. Uyda bormi yana Iskandar? Ova. Nomerlar ham 97 97 dan 605 605 40 20. 40 20. Uylar bitnak sayfi savdolanib bersin. Qo'zilar so'mdan bo'ldi. Assalomu alaykum. 3 million aytilgan qo'zilarimiz. Urg'osi qo'chqor, Sam qo'chqor ekan qo'zimiz. Savdolanib bersin. Qo'zilar so'mdan bo'ldi bu? Hı? Azalındı değil mi? Alındı mı? Çözümden alındı. Havalarınız yok mu? İki yarımla. 76. Abi ikisi alındı mı? Bir iki tanesi alındı. O'zim çözüm bo'ldi bu. Assalomu alaykum. 2 million 800 ming so'm aytilgan. O'zi qo'chqormi? O'zi qo'chqorimiz. Bu qo'zilar necha so'mdan bo'ldi? Assalomu alaykum. Necha so'm? 4 3,5. Angrisi 4 million, berkisi 3,5 million ekan. Birisi qo'chqor, birisi urg'ochimi? Ikkisi ham qo'zi qo'chqor ekan. So'radilarmi hali? Necha so'mdan? Angrikisini 3 million 600 ming so'm so'rabdilar, berkisining. Hozircha so'ralmabdi. Bu kichkina qo'zimiz necha so'm? 1,5. 1,5 million aytilgan qo'zimiz. Urg'ochimi, qo'chqormi? Urg'ochi ko'paysin variantida. Qo'zilarda uydan bormang yana. Boshqa sotiladigan variantlardan. Nomer qoldirasizmi? Nomer. Telefon nomer qoldirmaydi ekanlar. Savdoni hozir bersin deymiz. Varmam mı? Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Qo'zilar necha so'mdan bo'libdi? 2,5-3 million so'mdan bo'libdi qo'zilarimiz. Urg'ochi qo'chqor. Ikkisi urg'ochi, ikkisi qo'zi qo'chqor ekan bular. So'radilarmi hali? Ay so'rabdilar, ikki so'raydilar, 2 ikki yarim so'raydilar. Necha so'mdan bo'lsa berasiz endi bular. Bu sizga yaqin. Ha, yana bir cho'ponmon bo'ladi, cho'ponmon kelishib beraveradi. Nomer qoldirasizmi? 93 280 85 93 ming. Uy neda? Xudo rozi bersin dasturxondan uylar. 3,5 million aytilgan qo'chqorimiz. So'radilarmi? So'radilarmi? Cho'zama. 4 million, 4,5 million so'm so'raldi. Uyda bormi yana boshqa sotiladigan variantlar? Qo'zilar bor. Ang nomer aytasiz? 88 88 458 185. 45 85 ang savdo hozir bersin. Qana qo'zilar necha so'mdan bo'ldi? Qo'zilar uchdan 3 million so'mdan aytilgan qo'zilarimiz. Uchdan. Urg'ochiman, qo'chqorman. Birisi urg'achi, birisi qo'zi qo'chqor ekan. So'rab olaman hali mita. 300 so'mdan. Bo'ldi. Yana bola Yana bola necha so'm? Bolasi qo'chqor 5 deyman, kelishib beraman. Yana bola, bolasi qo'chqor ekan qo'zisi. Necha so'mdan bo'lsa berasiz endi bularni? Necha so'mdan bo'lsa? Nomerlar ayting. Nomer 93 93 dan 917 917 18 18 16 uylar. Turba savdo nasib etsin deymiz. Qo'zilarimiz 3 200 000 so'mdan bo'pti. Qo'zi qo'chqor. Sen qo'zi qo'chqor. Yetib beriladi. Bo'ldi. Tedris. Kervek, sen telefon nomerini ayting. 88 327 47 67. So'rab olaman hali bular qo'zilar. Juda bor menda. Juda bor. Bo'ldi, savdolarimiz boshlanadi. Qanaqa qo'zilar necha so'mdan bo'ladi? Assalomu alaykum. 4 milyon 700 deydi. 4 milyon 700 ming so'm. Qo'zilar Surxondaryoning. Qo'chqor urg'achi yo 4 so'm qo'chqormi? 4 so'm qo'chqor ekan. Necha so'mga so'radingiz? So'radingizmi? 4 yarıma berim ben dedi. Ish kattasini mi? 4 yarıma sorarak berim ben. 4,5 million so'm berilmabdi. Necha bo'lsa beraman dedilar. Çeye vereceksin. Çeye. Dört yarıma berim ben dedi bala. Yaxshi so'rabdilar bular yana. Yana bormi uyda bundan? Boshqa bormi? Topiladimi? Bor, bor. Nomerlar ayting o'zi. 88 948 948 9 09 00. Uy neda? Turshbada. Tek turishba savdolarimizni bersin. So'rab olaman. 4 200'e soradı. Musallaba 30 lira. 4 million 800 aytilgan qo'chqorimiz Özüme malı ve özüme. 4 million 200 ming so'm so'rabdi. Özüme malı ve. G'ayrat Chimboy yine uylarida bisyor. Köp ben dedim bu yanda. Öyle kuandık. Öyle kuandık. Şuralara. Mana öyle. Necha so'mdan bo'ldi? Qo'ylar necha so'm? Öyle bir şey var. 3,5 million so'mdan. G'ayrat ham Chimboyki. Hozir qo'chqor ko'rsatib bergani. Qisirmi? Necha so'm so'raldilar mana? Soradı. 29, 3 milyon soruyor. 3 million 900, 3 million so'rabdi. Nomerlarini aytib bering. 97 517 517 0167. 0167. G'ayrat ham Chimboy. Sheyx savdolarimizni bersin deymiz. Qo'zilar necha so'm bo'ldi? Assalomu alaykum. Qo'zilar olib turibman. Qo'zilar. 2,5 million so'mdan aytilgan qo'zilarimiz. Qo'chqormi uchsan? Ya urg'och. Nechasi urg'asi, nechasi qo'chqor? Ikkisi urg'achimi? Birisi qo'zi qo'chqor, ikkisi qo'zi urg'achi ekan. So'rab olaman. Necha so'mdan? 2 million 300 ming so'mdan so'rab. Necha so'm bo'lsa beriladi ya? 2,5 bo'lsa beriladi ya. Bo'lish bahosi 2,5 million so'mdan ekan. Savdolarimiz bersin deymiz. Qo'zilarimiz necha so'm bo'ldi? Assalomu alaykum. 200. 2,5 2 million 200. 2,5 2 million 200 ang. Hammasi qo'zi qo'chqormi yo birsi urg'achimi? Bir donasi urg'achi ekan, qolgani qo'zi qo'chqor ekan. So'radilarmi? Chizimni so'radilar. So'rab turibdilar, 2300 bo'ldi, so'rab 2,5 Bularni ichida Necha oylik bular? Martda bo'lgan 3 oylik bo'lgan. Ichini oladigan odam bo'lsa chizimdan berasiz, qo'zi qo'chqorlar. Kelishadi, kelaversinlar, ko'ramiz. Bo'ldi, nomerlar aytingiz. 95 95 258 258 20 75. 20 75 ang. Uy Pitnak Sheyxdan Nosir ham qo'yladi. Qo'zilar kim kelgan? 4,5. Tushir. Qani? Sizniki bular? Necha so'mdan? Yapısı 3 milyondan 26. 3 milliondan 2 million 600 ang. So'radilarmi? He? So'radilarmi? Ne o? So'radilarmi bahor bir bahor? So'rayaptilar. Azarrak. Nechadan? Bola yana bola emas ah. Yo'q. Yana bola keraklar bo'lsa uyda bor. Yana bolam bor ekan uylarida. Sari bor. Qisirma bular. Necha so'm? Bular 4ta. Mana 35 bo'lsa beraman, 4ta beraman. Ana u sotib 3 million. Qaysi biri? Yo'q, beraman 3 million 200. 3 million 200 ming so'm sotilibdi shu. Qo'shgan necha so'm? Nomerlar ayting. 97 97 603 603 55 54. 55 54 ular maktabi savdolar bersin.